Assalomu alaykum, Denov ahli va kanalim obunachilari. Bugun sizlar bilan mana Mehr Denov xayriya fondini bir kunlik ish faoliyatini birgalikda kuzatamiz. Mana hozir hamma narsa tayyor, mana oziq-ovqatlarim Damaslarga yuklanyapti o'z egalariga borishga. Qani bahurcha ko'ramiz. Faraka, faoliyatni bir tushuntirib bersangiz, mana shu Mehr Denov faoliyatini. Xo'p, assalomu alaykum va rahmatulloh. Faoliyatimiz xayrli faoliyat, yetimlar, miskinlar, mazlumlarni qalbini shod etishlik, ularni duolarini olishlik. Aynan mana shu Ramazon oyida biz mana bu xayrli faoliyatimizni yanada kengaytirdik. Xudo xolasa mana bugungi yangi haligi saxovat karvonimiz mana yo'lga tushib ketyapti. Xudo xolasa shu o'z egalari tomon borib yetadi. Xudo xolasa inshaalloh keyingi yana nimamiz keyingi haftaga bo'ladi. Yasonimiz. Özümüzde Denovlik vallar hammamiz. Ana bozorlar ham tayyor bo'ldi. Hozircha mana ikkita mashina. To'lamas ikkita mashina o'zining ikkita adresi bor, o'zining spiskada o'sha yetim oilalarga olib borib, o'sha bozorliklarda bir haftalik spiskadagi bozorliklarda olib borib o'z egalariga topshiriladi. Bo'ldi, bo'ldi. Katta rahmat. Katta rahmat. Yaxshi,
işte sababçı biz. Sababçı mı? Fakat gene, sizden gereğini fakat gene bakıyor. Halktan çıktan dua ediyorlar. Rahmet. Sababçı bu gen, ihsan kıyken buradalarını fakat gene dua kılıyor. Adam valla şu kıyken ihsan kıyken oğalarım diyem, nevralarım diyem, hemmasını Allah kulutulab, kulutulab, kulutulab versin. Daim işe bereke versin. Allah. Xo'p, mana bugungi faoliyatim tugadi. Mana bozorliklar o'z egalariga berilib, mana qaytib yana uy egasiga tarqaladi. Bu mehr 20 denov saxovat karvonini bemalol ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatishingiz mumkin. Telegram, Instagram, YouTube'da ham faoliyat olib borishadi. Bemalol qo'shib olishingiz mumkin. Plastik karta raqamlarini qoldiraman. Ehson qilmoqchi bo'lganlar uchun ham bemalol ehson qilib, o'sha savobga sherik bo'lish xohlaganlarga bemalol imkoniyat bor. Xayr, sog' salomat bo'linglar.